Hammaga salom, sizlar bilan Behruz. Bugun mana shu ko'rib turgan rasmiylardagi Blackroft'da bo'lgan akkauntlar haqida qisqacha gaplashamiz va bular nimadan bunaqa bo'layotgani haqida ham ozgina konsultatsiya berib o'taman. Har bitta aytayotgan konsultatsiyam bo'lgan ma'lumotlarimni internetda yo qanaqadir ChatGPTdan ko'chirib olmadim, to'g'risini aytsam. Tam bitta rus odamdan, tushunadigan odamdan konsultatsiya sotib oldim va ularni keraklisini sizlarga bo'lishmoqchiman keraklisini. Hop, birinchi bo'lib bularni ko'rib chiqamiz. Mana shu akkauntlar judayam ko'p. Hozir odamlarning akkauntlari xuddi shu narsalar bilan qiynalyapti. Ya'ni birinchisi, отключили ваш аккаунт. У вас больше нет доступа к аккаунту deyapti. То есть bu sizlar bu akkauntga boshqa kira olmaysizlar, sizlardan dostуп olib qo'ydim deyapti. Lekin qo'rqmanglar, buni ham ochayotganlar bor va ochsa bo'ladi. Sizlar bo'ldi boshqa dostuping yo'q deganda xavotir olmanglar. Hammasi Allohdan ochilib ketishi bor. Yordam qilishimiz ham mumkin. Hop, ikkinchi akkaunt sizlarda birinchi mana 3-chi ekranda oldin chiqadi. Обжаловать hisobingiz bloklandi deb 180 kun vaqtingiz bor deydi. Siz bu skrinshot, selfi yoki sizdan Gmail yoki nomer so'raydi. Har bitta aytayotganim esingizda qolsin. O'shani kiritganlaringdan keyin sizlarda shu ekran paydo bo'ladi. Bu ekran paydo bo'lgandan keyin 48 soatgacha sizlarda bu ekran yo'q bo'lishi kerak va akkauntinglar ochilishi kerak. Agar ochilmasa, demak sizlarda akkauntinglarda muammo bor. Yoki xatolik bilan sizlarni akkauntinglarni tekshirmasdan shuningchilik, yangi sxemasi Instagramni blokka qo'ydi. Uning uchun plyas yuborish kerak. Uniyam bundan oldingi videoda aytib o'tib ketganman. Hop, bu ekran chiqib qolsa, уже bu xatolik bo'lgan bo'ladi va bunaqa qotib qolyapti ko'proq odamlarda. Qotib qolishi shu xatolik bo'ladi основной. Buni to'g'irlash unaqa qiyin emas. Bu skrinshotlarda ko'rib turganlaringni eng qiyinlaridan biri mana shu birinchida bo'lib turgan rasm. Buni ochish judayam qiyin. 50 ham bo'lmaydi, bir 30-70%, 30% sizlarni shansinglar bor ochishinglarga. Mana bular 70-80% holatda bu ikkala rasm ochiladi. Bu uchinchisiga kelsak, sizlardan hujjat so'raydi. Hujjat so'raganinglarda ошибка beraveradi. Hujjatinglarni shuning uchun tilni va o'zinglar yuritgan akkauntga hujjatini yoki o'sha akkauntga ulangan Gmail yoki nomerni kiritishinglar kerak. Begona nomer yoki begona telefondan qilsanglar, sizlarda shunaqa undov chiqaveradi и bitta urinish qolgan deyapti. Bitta urinishdan keyin agar xato berilsa, mana bu holatga keladi va у вас больше нет доступа к аккаунту chiqadi. Ya'ni sizni boshqa akkauntga dostupingiz yo'q degani. Bu judayam yomon holat. Agar shunga tushgan bo'lsangiz, iloji boricha shu holatni o'zida bizlar bilan yoki tushunadigan tanish bilishinglar bilan bog'lanib, agar o'zingiz tushunmasanglar shu narsani to'g'rilab olishinglar lozim. Xo'p, ikkinchi rasm keyin nimaga bloklab bo'lyapti? Shu narsaga o'tamiz do'stlar. Instagram nima uchun qoidabuzarliklarsiz ham akkauntlarni bloklaydi. 2026-yilda bilgan bo'lsanglar, blokirovkalarga shaxsiy sahifalar, ekspert blogerlar, internet do'konlar va yillik tarixga ega yangi biznes akkauntlar ham duch kelmoqda. Ko'plab akkauntlar oddiy faoliyatdan keyin ham cheklov olmoqda. Ba'zan cheklovlar ko'rinish soni, qamrov, obunachilar keskin oshganidan paydo bo'ladi. O'zi aslida mana bunaqa narsa bo'lyapti. Judayam ko'p odamlarni analiz qildim. Blokka tushgan odamlarni manga yozdim juda ortiq. Ularni qarasam judayam aktiv, baland, ko'p akkauntlar 100 ming, 200 ming birdaniga bo'lgan akkauntlar. Qanaqadir yo'llar orqali, sxema orqali o'shalar blok bo'lgan. Bu narsaga manimcha Instagram cheklov qo'yib qo'ydi. Endi unaqa qilib ko'tarisha olmaydi va ularni akkaunti blok bo'lib ketdi. Va nakrut urganlar va uzoq yillik akkauntlar, biznes profillar ham shunaqa narsalar, ular juda xatoli, internet do'konlar ham judayam ko'p bor. Oddiy blogging bilan shug'ullanib yurgan odamlarniki agar e'tibor bergan bo'lsanglar, men o'zim ham aytib o'tib ketaman, bo'lmayapti. Основной shu internet do'konlar, kiyim do'konlar, aksessuar do'konlar, shunaqa qanaqadir editlab qo'yib подписчик yiqqanlar, 100 ming, 200 mingta obunachi bilan основной blokka turilyapti. Xo'p, keyingisi bizada ayniqsa rivojlanayotgan akkauntlar muammoga ko'p uchraydi. Bularga xususan reklama ishga tushiradigan, ya'ni o'sha monetizatsiyaga o'xshash yoki bilgan bo'lsanglar, Instagramga pul to'lab target yoqitadi-yu, o'sha narsa target yoqishi bilan ham odamlarni blokka tushib qolyapti. Bitta 3 qiz bola tanishlarimni shunaqa qilib akkauntlari blokka tushib qoldi. Menga har kun yozishadi. Lekin ularnikini ochish hozirgacha ilojini qilyapmiz, lekin hali ochilganidan yo'q. Bittasiniki ochildi lekin. Muntazam rels joylashtirgan. Bu o'sha tepada aytib o'tganimdek editorlar, ya'ni qanaqadir tekst, muzikaga tekst qo'yadi, keyin qanaqadir hashtag qo'yaman, podpis yig'aman deyishadi yosh bolalar.
Qiziqib, relis joylashtirishadi. Kuniga 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 talab va shu sababli blokka tushadi. Rilsni blokka tushmasligi uchun e'tibor bo'linglar. Kamroq qo'yaverish kerak. Muntazam qo'yib tutayotganda bu sal adashimdan, tarjimad qo'yib tashlash kerak emas. O'chirt bilan, vaqti-vaqtida ozgina sabr qilib qo'yish kerak. Unga tez qo'yib tursanglarm hech nima bo'lmaydi. Organik trafik keskin oshganidan. Organik trafik. Bunisiga tushunmadim. Bunisiga tushunmadim. Bu odam shunaqa yozgan ekan, to'g'risi bunisiga tushunmadim. Manimcha bu organik trafik deyilganida judayam ko'p ishlatyaptishmi? Tushunarsiz. Xo'p, 4-siga o'ta qolamiz. Bir nechta qurilmadan foydalanilgan. Endi siz mana telefoningiz bor. Telefoningizda Instagramni har doim ishlatib yurasiz. И, kompyuteringizga 52-chi telefonni to'lamoqchi bo'ldingiz, a? Uluysiz, ikkinchi telefoningizni urib bo'ldi. Shu sizni, o'ylaydi, что, feyk odam kimdir kirdi, moshennik deb сразу blokka qo'yadi. Shuning uchun bitta telefonda kirib yuringlar. Agar boshqa telefonda ulab olmoqchi bo'lsanglar, hozir ishlatib yurganinglardan chiqib ketinglar-da, ikkinchisidan kirib olinglar. API manzili yoki geolokasiya tez-tez o'zgaradigan akkauntlar. Bunga aynan VPN kiradi. VPN kiradi. VPN yoqasiz, o'sha qanaqadir joylarga, saytlarga kirasizda, keyin adashib bo'lib turadida. Instagramga kirib olasiz, и всё, siz akkauntingiz ko'p holatda blok bo'ladi. VPNni o'chirib yuringlar. Men o'zi VPNni полностью o'chirib tashladim, shu adashib kirib ketib qolmay, boshqa qilmay deb TikTok ishlatib turardim. Shuning uchun Instagramga VPN bilan kirishni keskin darajada to'xtatish kerak, bo'lmasa akkauntimiz blok bo'lib qolishi mumkin. Keyin qiynalib qolamiz judayam. Meta akkaunt va bizaga yana ozgina ma'lumot berib o'tib ketibdi. Rus akamiz menga ancha foydali bo'ldi. Meta akkauntlarni moderatsiya qilish jarayonida inson omilidan asta-sekin sun'iy intellekt (AI) algoritmlari va avtomatik tekshiruvlarga o'tmoqda. Platforma yangi avtomatik moderatsiya mexanizmlari sinovdan o'tkazmoqda va bunday davrlarda xatolar yuz berishi tabiiy. Ya'ni, siz akkaunt xatolik sababi blok bo'lib qolishi tabiiy. Buni apellyatsiya berib ochib ketishingiz mumkin. Menga judayam ko'p odam yozyapti. Kechayam telefonlar rosa qilish YouTube'dan ko'ra o'zi 300 ta prosmotr bo'ldi, lekin yarim odam telefon qildi. Okay, u qiling, bu qiling. Men sizlarga o'rgataman. Apellyatsiyaga borish hammasini, kerakli joylarini o'rgataman. Aslida bunday kerakli joylarni pulga sotmaysizlarga mana YouTube'ga tekin video qilib chiqaman. Xo'p, qolganlarini ham sizga o'rgata olaman. Menga mana shu Telegramimga yoki mana shu nomerga Telegramdan yozsanglar, men sizlarga konsultatsiya bera olaman va apellyatsiya yuborib bera olaman akkauntlarni Instagramiga, shtobi sizlarni blokdan ochib berishini so'rab va bu xatolik sababli sizlarni blok qilganlarini so'rab. Buni hammasi lekin to'lovli bo'ladi, chunki mani judayam ko'p vaqtim ketadi. Risk degan narsa bor, lekin uni garantiyasi yo'q. Ochib berish u Instagramning ishi. Agar Telegramdan aloqa chiqsanglar, mana shu hozir man sizlarga, opsiyaniyada ham bo'ladi, hamma joyda bo'ladi. Telegramimni nomi mana shu. Agar mana shu lichkaga aloqaga chiqsanglar, bemalol sizlar bilan bog'lana olaman. Ya'ni mana bu xuddi shuni pochtga yozasizlar и всё. Xo'p. Ikkinchiga o'tamiz. Aslida tizim ish jarayonining o'zida o'rganmoqda va bu xatolarning oqibatlari akkauntlariga kirish huquqini yo'qotayotgan foydalanuvchilar zimmasiga tushmoqda. Ha, ya'ni jabrlanuvchi, biza bo'lib qolamiz. Shuni aytib o'tyapti. Keyingisi, ba'zi hollarda akkaunt faollikning keskin oshishini hech qanday muammosiz boshdan kechiradi. Boshqa hollarda esa aniq sabab bo'lmasa ham cheklovlarga duch keladi. Shunga o'xshash holatlar ilgari boshqa ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatilgan. Odatda ijtimoiy tarmoqlarda yirik o'zgarishlar amalga oshirilayotgan davrda noto'g'ri blokirovkalar soni keskin ortadi. Ko'rdinglar, tushundinglar. Demak, xavotirlanib panika qilib tashlashga o'rin yo'q. Inshaalloh hammani akkaunt sekin-sekin iziga tushadi. Lekin o'zidan-o'zi ochilib qolmaydi deb o'ylayman. Shuning uchun baribir apellyatsiya jo'natib qo'yishinglar kerak. Men sizlarga bu mavzuda yordam bera olaman. Menga Telegramdan aloqaga chiqsanglar. Pastda men videoni tagidan telefon nomerim, Telegram nomerim yozib qoldiraman. Bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Hammasini sizlarga yordam berishga harakat qilaman. Ma'lumotim manimcha sizlarga foydali bo'ldi deb o'ylayman. Hammaga sog' va salomatlik tilayman.